Eh, siz nonushta qilgunimcha ustimga dog' tekizibman-ku. Vaqt ham oz qoldi. Ishga kech qolaman-ku. Endi nima qildim? Ha, axir menda kiyimlarni bir zumda yuvib qurituvchi Volmerning zamonaviy VLT 10 SL kir yuvish mashinasi bor-ku. Ham zamonaviy, ham yuqori sifatli Volmerning bu kir yuvish mashinasi kiyimlarni tezda yuvib, quritib olish uchun juda qulay hisoblanadi. Yuvish va alohida quritish bo'linmasiga ega, ikkala qismiga ham energiya tejaydigan BLDC Smart Inverter motori o'rnatilgan. Har xil kiyimlar uchun 11 xil quritish va 10 xil yuvish programmasiga ega. Smart Link funksiyasi orqali quritish va yuvish barabanini aqlli ulash imkonini beradi va ishingizni ancha osonlashtirib, vaqtingizni tejaydi. Kir yuvish jarayonida yanada qulaylik berish uchun kir qo'shish funksiyasi va barabanni ichki yorituvchi chiroq o'rnatilgan. Quritish barabaniga o'rnatilgan filtrni o'zingiz oson tozalashingiz mumkin. Bug' bilan yuvish funksiyasi orqali siz bakteriya va allergenlardan xalos bo'lasiz. Ana toza bo'ldi. Endi ishga ham kech qolmayman. Volmer bilan hamma ishga bir zumda ulguraman. Volmer har tomonlama qulaylik va sifatni qadrlaydiganlar uchun.